Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum aziz yurtdoshlar. Mazkur ko'rsatuvlarimizni muxlisi bo'lib kuzatib turgan otaxonlar, onaxonlar, opa-singillar. Bugungi qiladigan suhbatimiz yaxshilik, insonlarga ezgulik tarqatish, yaxshi fazilatlarni egasi bo'lish to'g'risida baqadri imkoniyat to'xtalib o'tishni maqsadga muvofiq deb topdik. Ziroki dini islomni shiori o'zi yaxshilik. Odamlarga ezgulik tarqatishlik. Alloh o'zining kalomi Qur'onda marhamat qiladiki, sizlarga qilingan yaxshiliklarni darrov esinglardan chiqarmanglar. Sarvari koinot payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam hazrati Hadisha onamiz bilan o'tirganlarida ta'kid qildilarki, "Ey Hadisha, men o'zimni jonim bilan o'zim avora bo'lib qoldim. Omonatga o'xshab qoldim" deganlarida Hadisha onamiz taskin berib aytgan ekanlarki, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, Allohning rasuli siz ikki dunyosi poklangan zotsiz. Faqat insonlarga yaxshilik qilgan zotsiz, insonlarga ezgulik tarqatgan zotsiz. Gapirganingizda faqat to'g'ri gapni gapirgan, so'zlaganda to'g'ri yo'lni ko'rsatgan, odamlarning hojatini ravon, mushkilini oson qilgan zotsiz deb Janob payg'ambarimizni qilgan yaxshiliklarini Hadisha onamizni o'zlari ham e'tirof qilib gapirgan ekanlar. Endi xalqning xizmati, odamlarning o'rtasida o'tirgan paytimizda quloqimizga ko'p chalinadigan bir gap bor. Falonchi meni qilgan yaxshiligimni bilgani yo'q. Men falonchiga juda ko'p yaxshiliklar qilganman, lekin unutvordi o'tgan kunlarini degan gaplarni gapiradigan odamlarni ko'pini eshitganmiz. Lekin xalqimizni tilida bir ibora borki, bir naql borki, yaxshilik qil suvga oqiz, baliq bilar. Baliq bilmasa xoliq bilar. Ya'ni qilgan yaxshilikni qilamiz. Bir insonni hojatini ravon qilamiz. Aynan o'sha yaxshilik qilgan insondan yaxshilik qaytmasa ham, Alloh boshqa insonlarning qo'li bilan o'sha yaxshilikni qaytaradi. Allohning kalomi Qur'onda oyat borki, "Faman ya'mal misqola zarratin xayron yara" وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَى مِسْقَالَ قِلِنْغَنْ خَيْرْلِي إِشْنِيَمْ مُكَافَاتِ مُقَرَّرْ مِسْقَالَ قِلِنْغَنْ يَمَنْ إِشْنِيَمْ جَزَاسِ مُقَرَّرْ İmamlik hizmette yürgen peytimiz, hizmet takazası bilen cenazeler keledi. Şunda insanlar dünyadan köz yumgende, yeğlep türüp cenazesini okuyan peytlerimiz bugün. Lahat ki şunda insan Katarımızdan ketvattı, insanlarga kuvvet bugün. Odamlarga faqat yaxshilik qilgan, ko'zdan oqqan yoshini artgan, egilganda qaddingni rostlagan, mana shunda insonni nahotki bugun qora yer bag'riga oladi deb yig'lab turib janozasini o'qigan paytlarimiz bo'lgan. Hattoki go'rkovlarimiz ham ta'kid qilishadiki, bir xil insonlarga qabr kovlayotganimizda ketmonni qo'lga olganimizda bilamiz, keladigan insonni qanaqa inson bo'lganligini. Qabr kovlaganda ham qiynalmasdan qabr kovlaymiz. Qabrdan ham shundoq xushbo'y hidlarni kelib turganligini sezamizki, yer ham o'sha insonni qanaqa inson bo'lganligiga, yaxshi inson bo'lganligiga guvohlik bergan joylarni bir necha bor o'zimiz guvohi bo'lganmiz degan gaplarni gapirishgan. O'tgan yili ijtimoiy tarmoqlarda jamoatni yig'latgan duo degan bir hikoya chiqdi. Men o'zim o'qib mutaassir bo'ldim. Bo'lgan voqea Poytaxtimizni labzak dahasida ijarada o'tirgan bir mushtipar ona boshidan o'tgan sinoatlarni hikoya qilganlar. Ya'ni hikoya qiladilarki, biz poytaxtdagi labzak dahasida 3 ta farzandim bilan ijarada o'tirardik. Tirikchilik taqdirli taqozosi bilan erim Rossiyaga ketib 4 yildan beri nom daraksiz yo'qolgan payti edi. Bir tomonda ijarani pulini to'lashimiz kerak. Bir tomonda bolalar yeyman, ichaman deb turgan payt, hamin qadar tirikchiligimiz o'tib turgan payt. O'sha paytlar Toshkent shahrida nomi chiqqan Sharshara degan kafeda oshpaz bo'lib xizmat qilardim. Bir kun dam oladigan kunim, "Ona, nihoyat bugun siz dam olar ekansiz. O'ziz qo'liz bilan shirin bir taomlarni tayyorlasangiz, dasturxonda hamjihat bo'lib o'tirsak, dasturxonda o'tirib ovqat tanovul qilsak" deb bolalarim ham xursand bo'lishdi. Bexosdan kafe rahbarlardan telefon bo'ldiki, "Bugun yetib kelmasangiz bo'lmaydi. Aeroport xizmatchilari mana bugun ziyofat tashkil qilishgan, sizni ishtirokingiz kerak" degan gapni gapirishdi. Tirikchilik bir tomonda bolalar, noiloj men ishga ketdim. Xizmat jarayoni ishlab turgan paytim yonimda turgan sherigim dog'langan.
qizib turgan yog'ni ko'tarib kelayotganda bexosdan sirg'alib yiqilib, qizib turgan yog' qo'limga to'kildi. Terim bilan tirnoqlarimni ko'chib tushayotganligini ko'rdim, qolgan narsani eslolmayman. Ertasi kuni ko'zimni ochsam, Toshmiy shifoxonasida yotgan paytim, qo'llarim bog'langan, dard ustiga og'ir dard. Yana qarangki, dard ustiga chiqqan bo'lib, o'rnimdan turaman deb yiqilib, ikkinchi qo'limni tirsagimdan sindirdim. Bir qo'lim gipslangan holatda, bir qo'lim kuygan holatda. Bolalarim o'z holiga qolgan payt, o'sha paytda kafe rahbarlari insofli odamlar edi. Farzandlarimdan boxabar bo'lib turishdi. Mani muolaja bo'lgan muolajaga ketadigan xizmat haqlarini ado etishdi. Tez kunda men shifoxonadan o'zimni xonadonimga qaytdim, lekin muolaja davom etish kerak. Hali aytganimdek, ijara haqqini to'lashimiz, farzandlarni boqadigan og'ir payt, boshida ota yo'q payt, lekin Xudo menga dard bergan bir og'ir paytlarda qolgan paytimiz. Bo'ynimdagi tillo zanjirimni sotib, dori darmonga, muolajaga ishlatishga harakat qildim. Oradan ko'p o'tmasdan Ramazon oylari boshlandi. Fazilatli kunlar keldi. Qo'shnilarimizdan fitr sadaqalar berildi, yordamlar ko'rsatildi. Hayit kuni yaqinlashdi. O'g'illarim, ona bizga ijozat bersangiz, biz ham jamoat bilan hayit namoziga borsak degan gapni gapirishdi. Xudo menga dard bergan payt, qo'llarim bog'langan, bularga bir yangi kiyim ham olib bera olmaganman. Boshlarida otalari yo'q. Otasi farzandlarini yetaklab hayit namozga kelgan paytda bag'ri butun bo'lgan otasi bilan birga namozga kelayotgan bolalarini ko'rib farzandlarimni ko'ngli o'ksimasin. Otasini yo'qligi bilinmasin degan maqsadda yo'q, ruxsat bera olmayman. Ustilarda kiyimlar yo'q degan gapni gapirsam ham ona eski kiyimlarimizni yuvib, dazmollab, toza qilib hayit namozga boramiz. Faqat ijozat bering degan gapni gapirishdi. Men bolalarimga ijozat berdim. Kiyimlarini yuvib, dazmollab, ertasi kuni jamoat bilan hayit namoziga ketishdi. Va nihoyat hayit namoz nihoyasiga yetib, oynadan qizim bilan qarab kuzatib turibmiz. Qo'shnilarimiz bolalarini yetaklab, shodon xursand bo'lib hayit namozdan qaytayotganlarini ko'rdik. Bolalarga hayitlik berayotgan otalarini ko'rganda ko'nglim o'ksiganday bo'ldi. Qani edi meni ham farzandlarimni otasi yonida bo'lganda edi. Aqalli shu ko'ngli o'ksigan farzandlarimni hayit kunida bo'lsa ham ko'nglini xursand qilib, ozgina bir hayitlar bersaydi degan xayol qalbimdan o'tib ezilib turdim. Hamma hayit namozdan keldi, lekin meni bolalarimdan darak yo'q. Nihoyat 1-2 soatdan keyin ikkita o'g'lim yangi bir kiyimlarni kiygan holatda uyga kirib kelishdi. Men o'zim hayronman. Ona eshigini yopmay turing deydi, eshigini yopmadim. Qo'llarida dasta-dasta, sumka-sumka nozi ne'matlar, shirinliklarni ko'tarib, sovg'a salomlarni ko'tarib uyimizga kirib kelishdi. Men hech narsani tushuna olmayapman. Shunda savol qildim, ustinglardagi bu yangi kiyim qayerdan paydo bo'ldi? Qo'linglarda olib kelgan bu nozi ne'matlarni qayerdan oldinglar? Degan savolni berdim. Shunda o'g'illarimiz javob qilishdiki, ona, biz hayit namozga bordik. Masjid jamoat bilan to'lgan ekan. Bir otaxon yonlariga oldilar. Yong'ir yog'ib turgan bir payt hayit namozini jamoat bilan o'qidik. Elimizni haqqiga, yurtimizni haqqiga, yurtimizni farovonligini so'rab, yaratganni dargohiga duo qildik. Shunda meni 9 yashar norasida go'day bolam ovozini chiqarib duo qilgan ekan. Parvardigor, bugun hayit namozida turibmiz. Anchadan beri otamizni ko'rganimiz yo'q. Otamizni sog'indik. Agar otamiz dunyodan o'tgan bo'lsa, otamizni Alloh rahmat qilsin. Otam hayot bo'lsalar qatorimizga qaytsinlar. Dardga chalingan onamni dardiga shifo bergin. Onamni qo'llari nogiron burib holatda yotgan bir paytlari. Onamni qo'llarini yana o'ziga qaytargin. Shirin-shirin taomlarni olib kelsinlar. Ko'chada tirikchilik qilib, qog'oz terib yurgan paytimiz, makalatura terib turgan paytlarimiz orqamizdan hech kim quvlamasin. Sinimiz marojni yeyman deb yig'lagan paytda yuraklarimiz ezilmasin. O'sha sinimizni ham talabini qondiradigan darajatlarni bizlarga nasib etgin deb ovozini baland holatda chiqarib yig'lab duo qildi. Shunda yonlarda o'tirgan hojakalardan bittalari ismlari Muzaffar hojaka ekanlar. So'rabdilar, "Bolam, sen kimni bolasan? Otang bormi, onang bormi?" Hamma haqiqatni gapirdik. Otamiz ketganlar. 4 yildan beri otamizni ko'rganimiz yo'q.
bir mushtipar onani qo'lida tarbiya ko'radigan 3ta farzandmiz. Onamiz hozir nogiron bo'lib o'ringa yotib qolgan paytlari degan gapni gapirdik. Shunda Muzaffar hojaka o'g'illarimni uylariga olib borib, bosh oyoq yangi bir sarpolar kiygizibdilar. Qo'llariga hayitlik berib, shirinliklar sumka-sumka idishlarda narsalarni solib, menga ham qizimga ham kiyimlik, sovg'a salomlarni solib, o'g'illarga buyuribdilarki, shu bolalarni olib borib, uyini ko'rib kelinglar. Yashash manzilini ko'rib kelinglar degan gapni gapiribdilar. Oradan yarim soat o'tar o'tmas bolalarimga hayitlik bergan, bosh oyoq kiyintirgan Muzaffar hojaka ayollari bilan, o'g'illari bilan, kelinlari bilan xonadonimizga kirib kelishdi. Hayit kuni bizning holimizni ko'rishdi. Ko'zlariga yosh keldi. Odamlarning xonadonida bugun hayit, hayit sizlarga ham bilinsin. Sizlarni ham birodan kamchiligingizlar yo'q, sizlarni ham xonadoningizlarda nozi ne'mat bo'lsin. Nima kamchiligingizlar bor? Sizlarni bu holatingizlar bizni ezib qo'ydi degan gaplarni gapirishibdi. Bizning holimizni ko'rganlardan keyin bir yillik ijara haqqimizni to'la berishdi. Telefonlarimiz tarmoqdan uzilgan edi, telefonlarimiz tiklandi. Televizorlarimiz buzilib yotgandi, televizorlarimiz sozlandi. Bir yilgacha bizning holimizdan boxabar bo'lib turishdi. Meni muolajamga ketadigan sarf xarajatlarni bo'yinlariga olishdi. Farzandlarimni holidan boxabar bo'lishdi. O'sha kunlar o'tib ketdi. Har yili Ramazon oyi kelganda o'sha kunlar esimga keladi. Qorlar yog'di, qorlar eridi. Muzlar hali erigani yo'q. O'sha kunlar o'tib ketdi. Lekin hamon insonni qilgan yaxshiligi meni yuragimdan ketgani yo'q. O'sha Muzaffar hojakani har Ramazon oyida yig'lab haqlariga duo qilaman. Farzandlarim o'sha paytda go'day bo'lgan bo'lsa bugun oyoqqa turdi, pul topadigan bo'lishdi, yonimga kirishdi. O'sha og'ir kunlar boshimizga sinov bo'lib o'tib ketdi. Lekin o'sha Muzaffar hojakani qilgan yaxshiliklari, o'sha Ramazon oyida bizga qilgan iltifotlari yuragimizdan ketgani yo'q. Doimo Ramazon oyida duo qilamanki, Muzaffar hojakaga o'xshagan saxovat pesha insonlarni safini ziyoda qiling. Tani jonini sog' qiling. Shu insonni qilgan yaxshiligi meni yuragimda o'chmas bir holat bo'lib qoldi degan xayol qalbimdan o'tadi deb hikoya nihoyasiga yetadi. Ya'ni bu bo'lgan voqea mana shunaqangi Muzaffar hojakaga o'xshagan el yurtni g'amini yeydigan, qo'lidan kelgan yaxshilikni odamlardan ayamaydigan insonlar bizning yurtimizda ko'p. Albatta bular bilan biz har qancha faxr qilsak arziydigan, bularning nomini tilga olib duolarimizni eslasak arziydigan bir holat. Mana muhtaram yurtboshimizning tashabbuslari bilan yaxshilik esdan chiqmaydi. Qancha yaxshi ishlar amalga oshirildi. Masjidlarimiz, qadimiy minoralar, qadimiy qadamjo bo'lgan joylarimiz qaytadan obod bo'lganligi, tiklanganligini guvohi bo'lib turibmiz. Bu yaxshilik odamlarni esdan chiqishi kerak emas. Qancha-qancha insonlar mahkumlikda kun kechirib turgan payt, ota-onasini bag'ridan, farzandlarini bag'ridan yiroq bo'lgan payt, ular o'zlarini xonadonlariga qaytdilar. Af e'lon qilindi, odamlarga imkoniyat berildi. Shularni holidan boxabar bo'linglar. Qo'linglardan kelgan yaxshiliklaringizni ayamanglar. Biron bir kamchiligi bo'lsa, muhtoj odamlar bo'lsa yordam qilinglar degan hukumat miqyosida bu narsalar jamoatga e'lon qilindi. Shu insonlarni xonadonlarga borib turibmiz. Albatta bu kunlar o'tadi. Hammamiz dunyodan ketamiz. Lekin kafanni cho'nchagi yo'q. Har qancha muruvvat qilsak, har qancha odamlarga yaxshilik qilsak, tanamizda jonimiz omon bo'lib turgan payt shu yaxshiliklar qilinadigan bo'lsa, bu albatta insonlarning yuragida qoladi. Qilingan yaxshiliklarimiz albatta o'sha insonlarning qo'li bilan qaytmasa ham, o'zimiz o'ylamagan joydan, o'zimiz tanimagan insonlarning qo'lidan qaytadi. Qilgan yaxshiliklarimiz bilan Allohni jannatiga noil bo'lishni Alloh hammamizga nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.